O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Rahmat sizlarga, katta rahmat. Sizlardagi mana shunday jo'shqinlik yangi O'zbekistonni qudrati kuchini ko'rsatyapti. Yana bir marta tashakkur. Hurmatli forum ishtirokchilari, qadrli yoshlar. Sizlar bilan bugun mamlakatimizda birinchi bor o'tkazilayotgan O'zbekiston yoshlari forumida uchrashib turganimdan g'oyat mamnunman. Ushbu muhtasham zalda to'plangan, shuningdek, butun respublikamizdagi shahar va tumanlardagi studiyalarda o'tirgan faol va tashabbuskor o'g'il qizlarimizni, butun mamlakat yoshlarini bugungi anjuman bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Yoshlar hayoti va faoliyatiga doir juda muhim ana shunday yangiliklar taqdim etilgan forumda davlatimiz rahbari yigit-qizlar bilan muloqot qildi. Tadbirda viloyatlar rahbarlari yoshlar o'z taklif va mulohazalarini bildirdilar. Qani Navoiy viloyati. U orqada bir odam tayyorlanmagan odamga o'xshaydi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident, hurmatli yoshlar. Men Islomov Nurali, Navoiy viloyati Nurota tumanida tug'ilganman. O'zbekiston davlat konservatoriyasini grant asosida tugatib, hozirda Navoiy viloyati Nurota tumanida madaniyat bo'limida faoliyatimni oshirmoqdaman, faoliyatimni davom ettirmoqdaman. Sizga kino sohasida bir talabim bor, taklifim bor. Marhamat. Kino san'ati juda ham bizda orqada qolib ketgan. To'g'risi, zamon taraqqiylashgani sayin, o'zimizda texnika kuchaygani sayin, shu tarixiy seriallar o'zimizda yo'q. Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi, Shiroq, Zahiriddin Muhammad Bobur singari buyuk insonlar o'tgan, buyuk tarixiy shaxslar o'tgan. Ular vatan uchun jonini fido qilgan insonlar bo'lgan. Nima uchun Sovet paytida umuman bir 50 yil oldin suratga olingan o'sha tarixiy o'sha o'tgan kunlar filmi, umuman romani o'sha ko'rsak hali ham ko'rgimiz keladi, hali ham o'sha film bizani o'ziga ohangrabodek chorlab qoladi. Taklifim shundan iborat ediki, hurmatli prezidentimiz Janubiy Koreya bilan hamkorlikda bir tarixiy serial olsak-da, o'sha serialda men mayli bosh rolni ijro etmasam ham, oddiy bir obrazda o'ynasam juda baxtiyor qilgan bo'lardim o'zimni va ishonasizmi yo'qmi, hurmatli prezident, orzuim bor edi shu tarixiy filmda ishtirok etib rol o'ynash orzuim bor edi. Agar shu orzuimni amalga oshirsangiz, sizdan butun umr mamnun bo'lardim, xursand bo'lardim. Bitta taklifim bor edi. Nurotada tug'ilib o'sganman. Nurotada ko'plab yoshlar maktabni bitirib, kollejni bitirib, institutni bitirib bizani tumanda ishlolmay, ish topolmay ketib, o'sha chetga chiqib ketayotganlar bor-da, shunaqa odamlarni ko'ryapman. Ruxsat bersangiz, agar Nurotada bir zavod qilsak-da, o'sha zavodda faqat yoshlar ishlasin. Nurali, ikkinchi savolingdan boshlaylik. G'ozgon shaharga bordingmi sen? Bordim. Qanday, nima deysan o'zing G'ozganda? Mana 2 yil oldin nima edi, hozir nima bo'ldi? G'ozgon juda ham o'zgarib ketgan, hurmatli prezident. Avvalgi G'ozgondan ko'ra hozirgi G'ozgon osmon bilan yerchalik farq qiladi. Men borganimda shamol bor edi, boshqa hech balo yo'q edi. Albatta, yoshlar uchun alohida juda katta dasturga men bugun qo'l qo'ydim. Mana bu yerda mutasaddi tashkilot rahbarlari o'tiribdi, ayniqsa Umrzoqovga topshiriq. Sen bilan Nurali uchrashib, butun yoshlar bilan uchrashib, sizlar ham taklif beringlar, qanday korxona sizlarda qursak sizlarga ma'qul bo'ladi. Biz ma'qul uni texnologiyasini, pulini xalqqa beramiz sizlarga. Ma'qulmi? Ma'qul, ma'qul. Bu birinchi, ikkinchi sani talabing edi-da bu endi. Talabing amalga oshdi. Taklifim. Yo, talabing. To'g'ri, yoshlar ham talab qilayotgan vaqt soat keldi. Shuning uchun ikkinchidan Nurali
kinoda mana shu san bitta narsa juda to'g'ri masala ko'tarding. Agar e'tibor qilgan bo'lsang, men oxirgi paytlari shu kino sohasiga juda katta e'tibor beryapman. Mana yaqinda forum ham bo'ldi, dunyodagi ko'p mutaxassislar kelib ketdi. Biz bu sohaga e'tibor beryapmiz, lekin san aytgandek bu juda tez bo'lmaydi-da. Nimaga desang, bir paytlari kadr tayyorlash bo'yicha ijodiy yondashuv bo'lmagan ko'p yillarda. Biz mana shu boshqa davlatlardan juda katta kadrlar tayyorlash maskanlari bo'yicha chora-tadbirlar ko'ryapmiz, lekin mana shu Jaloliddin Manguberdi bo'yicha ham juda katta qo'shma biz filmlar qilyapmiz. Bu ham bir birinchi qadamlarimiz. Bu yerda kinomizni rahbari ham o'tiribdi. Sani topadi. Albatta bir tarixiy rollarda bosh rol emas, bitta rolda o'ynatishga men ham senga talab qo'yaman. Sendan o'zi chiqadi bir narsa. Ko'rdingmi, oxirgi o'tiribsan devorda oldida. Ko'zingni ko'rdim-da men yonib turganini. Shuning uchun seni chaqirdim. Thank you.